Selamun aleyküm, sizlə ablan Asadullah Rahimov. Bu dərsəkimizdə for loop, yəni for xalqları, çiqlər haqqıda qəbləşəyimiz. For xalqası, for çiqli, xudda while gə oxşab işlədi, sintaksi az günə başqa çoraq. Köproq biz bundan indekslə alış üçün faydalanəmiz. Bular haqqıda yəni qəbləşəyimiz. Hazırca sintaksidən başləsək. For, ko'rib turganingizdek for xuddi public class, public static void kabi rangda, ya'ni ko'k rangda bo'ldi, chunki bu Java'ning ichidagi kalit so'zlar, ya'ni kalit so'zlarni barchasi shu rangda bo'ladi va boshqa so'zlardan, oddiy so'zlardan ajralib turish uchun, buyruqlaringizdan, o'zingizdan qo'shgan so'zlaringizdan ajralib turish uchun rangini boshqacharoq qilishgan. For deymiz va buni ichida, kaos ichida 3-ta buyruq beramiz yoki 3-ta gap deb olsak ham bo'ladi. Yoki 3 parametr deb olsak ham bo'ladi. Birinchi parametr nechidan boshlaymiz? Ya'ni qayerdan boshlaymiz? Ikkinchi parametr bo'lsa qayerda tugatamiz? Uchinchisi bo'lsa har safar aylanganimizda, ya'ni bittasi o'tgandan keyin nechtaga oshiramiz? Yozib yaxshiroq tushuntiramiz degan umiddaman. Bu yerda variable'ni berib olamiz. Sanoq deylik. Sanog'imiz 0 ga teng. Ya'ni biz 0 dan boshlashimiz kerak. Bu yerda aytayapsizki, 0 dan boshla. Aytayapsizki, bu yerda variable'ni berib, uni data turini ko'proq integer ishlatamiz. Data turini berib 0 ga teng qildik. Ya'ni 0 dan boshlaymiz. Va qachon, qayergacha aylanish kerakligini, ya'ni necha martagacha aylanish kerakligini bu yerga yozamiz. Buni esa true false, ya'ni holatni tekshirish, test qilish orqali aytamiz. Sanoq 10 dan 10 ga teng yoki kam bo'lguncha. Buni 1 ga teng qilsak 10 marta aylanadi. Ya'ni 1 dan boshlab sanoq 10 ga teng bo'lguncha, 10 dan kam yoki teng bo'lguncha, ya'ni 10 dan oshib ketsa to'xtaydi. Har safar aylanganda bu 1 boshda beradi, boshqa bu yerda haqida o'ylamasak ham bo'ladi. Keyinchalik doimo shu joyni tekshiradi. Ya'ni sanoq 10 dan kichkina yoki 10 ga tengmi? Hozir sanoq 1. 1 10 dan kichkina yoki 10 ga tengmi? Ha, 10 dan kichkina. Demak, for ni ichiga kiramiz. 10 ga teng bo'ldi. Sanoq, ya'ni 10 10 dan kichkina yoki tengmi? Ha, 10 ga teng. Keyingi safar esa 11 bo'ladi. Shu 11 10 ga tengmi yoki 10 dan kichkinami? Yo'q, 10 dan katta. Demak, fordan ichiga kirmaydi-da, keyingi gaplarimizga o'tadi. Yaxshiroq tushunishingizlar uchun davom etaman. Endi 3-chi gapimiz, 3-chi parametrimiz har safar aylanganda nechtadan oshirishimiz aytishimiz kerak. Buni increment, pre-increment, post-increment darsliklarimizda o'tganmiz. Albatta buni bittadan, har safar bittadan oshirmoqchiman. Uning uchun men plus plus belgisini qo'yaman. Va buni nimani aylantirishimizni, qaysi kodimizni aylantirishimizni aytmoqchi bo'lsak, kod blok kerak. Kod blokni boshlash va tugatishni doimo bilamiz. Kaosni ochib ko'rib turganingizdek, buni kod blok deymiz. Shuning ichiga buyruqlarimizni beramiz. Aytamizki, har safar shu bo'lganda sanoqimizni print qil. Birinchi bo'lib 1 ni qiladi, keyin 2, 3, 4, oxiri 10 ni chiqaradi-da, bu 11 ga teng bo'lib qolgandan keyin bu blogimizning ichiga kirmaydi. Chunki har safar bittadan oshiryapmiz. Natijasini tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek 1, 2, 10 gacha bor. Endi biz yana bir ikkita joyni o'zgartirsak bo'ladi. Misol sanoq plus plus emas, har safar ikkitadan oshirmoqchiman. Uning uchun plus no 2. Buni boshqa chorog'ini ko'rganmiz. Sanoq plus 2. Buni oddiyroq qilib, osonroq qilib, shunga o'xshagan uzun yozmasdan oddiygina plus 2 qilganmiz, ma'qulroq bo'ladi. Endi har safar 2 tadan qo'shadi, ya'ni bizda 5 ta javob chiqishi kerak.
1 3 5 7 9 1 da 1 ga 2 ni qo'shdi 1 3 ga keyin 2 ni qo'shdi 5 ga 2 ni qo'shdi 7 ga 2 ni qo'shib oxirgi natijamiz 9 bilan to'xtatdi. Nega 10 ni chiqarmayapti bu yerda? Chunki 9 ni chop etgandan keyin 2 ga qo'shib qo'ygan, ya'ni 11 bo'lib qolgan. 11 ga teng bo'lgandan keyin for necha kirmayapti? Bu darsimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Xotiramiz uchun ham bu qator qaytarib olamiz. For gapi loop, ya'ni sikl, aylanish uchun keladi. Bu while dan ko'ra ko'proq ishlatiladi desam, xato qilmagan bo'laman. Buni ham while ni ham o'zining o'rni bor. For ni sintaksi shundan iborat. Kausning ichiga 3ta parametr beramiz yoki holat yoki gap devosi ham bo'ladi. 3ta buyruq. Birinchisi nechidan boshlashimiz, ikkinchisi nechida to'xtatishimiz va har safar aylanganda nechtadan oshirishimiz va nimani o'zgartirishimiz. Biz faqat oshirmasdan pasaytirishimiz ham, kamaytirishimiz ham mumkin. Misol 10 dan 1 gacha deb turib, har safar aylanganda bittadan ayrib bor, har safar aylanganda ikkitadan ayrib bor desak ham bo'ladi. Buni bir uyga vazifa qilib o'zingiz yozib ko'ring. Hozircha shu darsligimiz tamom.